Nima demoqchiman, Abdukarmakam bilan boya gaplashib qoldikda, bu o'zbeklar qo'shiq eshitmay qo'yishdi. Ko'cha qo'yda yurarkan, hali orqasiga magnit temir yopishib qo'yishgan, shundan qo'yishadi-da, YouTube'da Abdukarmakam Mirzayev deyishadi. Said aka, hali Said Ablaz Yusuf deyishadi. Osmonda bolalar ko'rishadi, Ixtiyor akalar ko'rishadi, Birak Mulyamovlar, Umidjon akani aynisi ko'rishadi. Bizni ham har zamon ko'rib turishadi. O'sha men xursand bo'laman, bu saviyada, bu saviya.